Sharqi Turkistondagi Xitoy zulmiga diqqat tortish uchun Qaysariyada o'tkazilgan bir yig'inda so'z qilgan doktor Abdulfattoh Tunturk Uyg'urlarning DNA'larining to'planganligini tilga oldi va majburiy organ to'plash elib berayotganligi haqida faktlarning borligini aytdi. Yig'inda so'z qilgan Erjiz Universiteti o'qituvchisi dotsent doktor Abdulfattoh Tunturk rayondagi turklarning DNA'larining to'planganligini ta'kidladi va DNA analizi bilan organ ko'chirish orasida bir munosabat bor. DNA analizi organ ko'chirishning to'g'riligi uchun muhim. Mustaqil xalqaro sudning Xitoy doiralarining majburiy organ ko'chirish qilmishiga doir 2019-yillik bir dokladida Falun Gongchilarning organ etkazchiligining asosiy manbasi ekanligi, shuning bilan birga Xitoyning Uyg'urlarning organlarini majburiy to'playotganligiga doir paketlarning borligi o'ttirg'i qo'yilgan dedi. U Ispaniya hukumatining Xitoydan kelgan organlarni ishlatishni cheklaganligini tilga oldi va xalqaro sudning dokladiga asoslanganda Xitoyning shartga tushadigan organ hadiya qiluvchilarning soni 2017-yili 5146 bo'lgan. Lekin Xitoyda yiliga 60 mingdan 90 minggacha organ ko'chirish operatsiyasi qilindi. Bularning orasida xeyli cho'ng farq bor dedi. İstanbul'da fəaliyyət elib beriyotgan Sharqi Turkistonliklar İttifaqı Cemiyeti mas'ullari İstanbul Baxchilar maydonida Sharqi Turkiston uchun imzo to'plash maqsadida Buyuk Birlik partiyasi tarafidan qurilgan chidirni ziyorat qildi. Bu yerda so'z qilgan jamiyat raisi Ali Akbar Damollam Sharqi Turkistondagi zulmlarga qarshi bu imzo faoliyatini uyushtirgan Buyuk Birlik partiyasi doiralariga rahmat etdi. Hay'at yana Adolat va Taraqqiyot partiyasining chidirini ziyorat qilib, doiralar bilan fikr almashtirdi. Xitoy Tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Geng Shuang Tayvanda o'tkazilgan prezident va parlament saylovida mustaqillik tarafdori Tsai Ing-wenning g'alaba qilganligi haqida Xitoy tarafdorining maydonini bildirdi. Tayvanning Xitoyning ichki ish ekanligini ta'kidlagan Geng Shuang, Tayvan orolida ichki vaziyat qanday o'zgarsin, dunyoda faqat bir Xitoy borligi, Tayvanning Xitoyning ayrilmas bir qismi ekanligida haqiqat o'zgarmaydi dedi. Shuning bilan birga Tayvandagi saylov natijasiga bo'lgan norozilik Xitoy medialarida namoyon bo'ldi. Tayvanda shanba kuni o'tkazilgan saylovda Xitoyga qarshi maydoni bilan to'nilgan va saylov raqobati jarayonida Xitoyga qarshi kurash shuari qo'llangan 63 yoshli Tsai Ing-wen 57% ovozga erishib g'alaba qilgan edi. İran Ukrayna yo'lovchilar aeroplanini tushirayotganligini e'tirof qilgandan keyin Tehronda norozilik namoyishlari avj oldi. Namoyishchilarni qo'llab uchur e'lon qilgan Amerika prezidenti Donald Trump Iran hukumatini namoyishchilarga zo'rlik ishlatmaslik haqida ogohlantirdi. Trump shanba kuni Twitter hisobida yo'llagan uchurda Iranning kishilik huquq organlarining Ironda davomlashayotgan namoyishlarni tekshirishga ruxsat qilishi kerakligini aytgan va tinish shakldagi namoyishlar yana bostirilsa bo'lmaydi, torni taqib etishga bo'lmaydi degan. Liviyadagi har qaysi taraflar Turkiya va Rossiyaning o'rtaq urush to'xtatish tashabbusini qabul qildi. Liviya davlatlik birlashma hukumatining rahbari Fayz Sarraj urush to'xtatishning shu yer vaqti 12 dekabr kechidan boshlab yo'lga qo'yilganligini bildirdi. U bayonotida qismlarning qarshi tarafdan kelishi mumkin bo'lgan har turli hujumga qarshi turish huquqi borligini aytdi. Bundan burun Liviyadagi o'qituvchi taraf rahbari general Xaftar qo'mondonligidagi Liviya davlat armiyasi urush to'xtatishni qabul qilganligini bildirgan edi. Avstraliyada 10 haftadan buyon davomlashayotgan o't ofati sababli tanqidlarga uchrayotgan bosh ministri Scott Morrison iqlim siyosatini o'zgartirganligining signalini berdi. O parnik effekti gazini tushiradiganligini aytdi. Avstraliya kuyib kulga aylanayotgan o't ofatida oz deganda 28 kishi o'lib, minglagan hayvon jon talashayotgan bir paytda Havayda dam olgan va o't ofatiga sal qaragandek muomala qilgan bosh ministri Morrison afsuslanganligini bildirdi. O't ofati haqida ABC kanalining ziyoratini qabul qilgan Morrison, ba'zi ishlarni texmi yaxshi bir taraf qila olmaydim dedi.